Hamaga assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli yurtdoshlar. Bugungi video roligimiz mana ko'rib turganingizdek, uylarimizga mana pechka qurish to'g'risida bo'ladi. Hozir bu gazli pechkamiz, hozir mana shu pechkamiz qanchaga tushyapti? Ustalar qanchadan ishlashdi va mana bu materiallariga qancha ketdi? Shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz bugungi video roligimizda. Keyingi videolarimizda esa mana uyimiz mana hozir remont ishlari ketyapti. Bu yerda hozir qumshuva qilinyapti va mana tepa qismlari gipsokartondan patolog bo'ladi. Keyingi videolarimiz orqali mana shu ikkita bu yerda hozir ikkita xonamiz mavjud. Mana shu ikkita xonaga hozir qancha rasxod ketyapti, mana shu yer remont qilish uchun shu aboylar ham yopishtiriladi, hammasini keyingi videolarimiz orqali birma bir sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Kanalga mehmonlar bo'lsa albatta obuna bo'lib, mana shu qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ysangiz, mana shu bizni yuklab borayotgan foydali video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishlaring mumkin. Video rolik yoqsa albatta like bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz. Qadrli yurtdoshlar, video roligimizni boshlaymiz. Birinchi bo'lib mana shu pechkamiz mana umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Mana shu tarzda qurildi bu pechkamiz. Mana ko'rib turganingizdek, pishgan g'ishtdan bo'ldi mana. Umumiy ko'rinishini bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana shu tarzda bo'lyapti. Mana bu tomonda shu garelkalarni ham olib kelib qo'yildi mana. Endi buni hozir shu garelkani qo'yib, bu yerda hali yevroremontchilar ketadi. Shug'og'i shu ana shunda mana bularni ham o'rnatib ketiladi. Endi hozir mana shu pechkamiz qanchaga tushdi? Undan oldin mana shu pechkamizni ko'rsatib o'tamiz. Bu pechkamiz mana shu xonani isitadi va bu tomonda ikkita xonani isitib beradi. Bu mana shu devorni o'rtasiga qurilgan. Bu tomonda ham yana bitta xonamiz bor. Bu tomonda mana shu ikkita xonani o'rtasiga qurilgan. Mana shu ikkala xonani bemalol shu gazimiz yonib tursa, ikkala xonani bemalol isitib beradi deyishdi ustamiz. Endi mana shu joyga mana ko'rib turganingizdek, hozir razmeri bu pechkamiz 1:15 razmerda bo'lgan bu tomoniga mana. Mana shu tarzda bo'lyapti. Mana hozir orqa tomonlarini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana bu tomonda orqa tomoni mana tekis qilib qilingan mana. Mana shu tarzda bo'lyapti mana pechkamiz. Endi mana bu yerda mana ko'rib turganingizdek, ugolni ham qo'yib ketilgan mana. Shu bu ugolnikni 10x10 razmerda ugolnikimiz, shu rossiyskiy ugolnik deyishdi mana. Mana shu tarzda ugolnik qo'yilgan. Mana tepada e'tibor bersangiz, mana to'sinlar tashlangan. Mana shu to'sinlar tushib ketmasligi uchun mana shu ugolnik qo'yildi mana shu yerga. Bu ugolnikimiz shu 1,5 metr qo'yildi mana. 1,5 metr u yog'iga, 1,5 metr bu yog'iga qilib qo'yildi. Va mana shu yerdan shu morisi chiqib ketyapti pechkamizni. Mana pastdan mana shu yerda bo'ldi. Mana e'tibor beradigan bo'lsak, hozir mana shu yerda mana g'ishni mana bunaqasiga urgan, bu yerda shu morisi mana shunaqasiga aylanib mana shu tarzda bunday chiqib ketadi tepaga. Mana g'ishga e'tibor bersangiz, mana shu yerda bunday bo'lib dimoxoti mana shu tarzda aylanib chiqib ketyapti. Mana shu tepaga chiqib ketgan. Hozir azbest turbalarini ham batafsil aytib o'tamiz mana. Bu yerga hozir umumiy ketgan mana pishgan g'ishini aytib o'tadigan bo'lsam, umumiy 300 dona mana shu pishgan g'ish ketdi mana shu pechkamizni qurish uchun. Pishgan g'ishimizni donasini shu g'izzovoddan olib keldik. G'izzovodda 600 so'm bo'lyapti ekan hozir bugungi kundagi narxi. Pishgan g'ishlarimiz mana ortib qolganlari bor mana. Mana shu pishgan g'ishlarimizni 600 so'mdan olinyapti. Endi bu joyda mana bu joyda mana chugun olingan mana chugun. Mana shu chugunimizni mana shu ustidagi chugunni 70ga 40 razmerdagisi ekan mana shunisi. 70ga 50 ham bor ekan, 70ga 40 ham bor ekan. Bunisini 70ga 40ini 110 ming so'mga olib keldim. Bu yerda o'sha mana pastki qismlarini o'sha rastvor bilan urdi, sement. Bir qop sement ketdi rastvoriga. Sementni kelasi esa bugungi kundagi narxi 930 so'mdan oldim. Sementni. Endi mana bu joyda mana pechkamizni mana
Dimoxodni mana shu ikkita tarafdan qo'yildi, mana bu tomonda i bu tomonda. İkkala tarafdan dimoxod chiqyapti-da. Dimoxod mana ikkala tomondan. I mana bu joydan aylanib, mana mana shu tarzda aylanib dimoxodimiz keyin tepaga chiqib ketyapti. Mana shu tarzda bo'ldi. Endi bunu mana garelkasi bor, mana garelkasini ham ko'rsatib o'tamiz mana. Bu garelkamızda hazır biz de şu az Cemaşöyümüzde Cemaşöy tümaneden top almadım. Bunun için Namangan şehri şu Lola Bazarı'ya bağırıp kıdırıp yürüp top geldim. Bunu şimdi her hılları bırakın. Şimdi bizge bana şimdi store geldi. Bana görüp durganızı elgilerden bana iki tane bana. Yana digen garelkası bana iki tane. Bana ortada küçükine garelka çasyen bırakın. Şimdi az bunu kıskaça bana sizlerge çünkü turp uyut ketemez. Bu sertifikatı yani bu arada az kogaz az çekiği yapıp koyuştu. Az, bunu hem sertifikatlı kılıp kıber işte bana. Bir yerde bana itibar bir edigen bu sayık bana. Bunu kıskaça bana çünkü turp uyut ketemez. Bunu kreyine göre şey gaz açadı yapadı. He. Yeni ben şu cöyde bunu klapını bırakayım bana bu cöyde bana. Klapını çürüp koysanız gaz umuman ütmeydi. Bana bunu otomanda bunu küçükinesini yakış için bana onu ko'tarib qo'yilsa mana. Mana shuni ko'tarib qo'yilsa mana bu yerdan gaz o'tib boradi-da, buni kichkinasi yonar ekan. Buni ilashtirish uchun ham mana o'sha pechkamizni yoqish uchun mana shu yerdan gurgut tushni yoqsangiz, buni kichkinasi yonadi, buni kichkina garelka. Keyin mana buni katta quloqni shuni burasangiz, qolgan haligilarga ham ilashadi. Haligi ba'zi pechkalarda shu qog'oz tiqib mana bu yoqqa ilashtirish qiyin bo'ladi-yu, o'shaning uchun mana shunday moslab ketilgan ekan bu yerga shu klapanlar qo'yib mana. Ha, bunisini tushirib qo'ysangiz, gaz o'chadi mana kichkinasida. Keyin bu yoqdan ham bunday o'chirib qo'ysangiz bo'laveradi. Ilashtirgani qulay ekan, menga shunisi ma'qul kelganligi uchun mana shuni ustidan olib keldim mana hozir. Bu pechkani o'zimizni uyimga qurdirdim mana shu pechkani. Hozir mana shu qanchaga tushganini sizlarga mana batafsil ma'lumot berib o'tkazyapman. Endi mana shu garelkamizni 260 ming so'mga tortishib yurib shu bozordan olib keldim mana. Hozir bu yerda turib ozgina chang bo'lib ketibdi mana endi. Mana mana shu tarzda bo'lyapti. Mana shu klapan ekan mana shu. Endi buni hozir qumshoqlar bo'ladi ana shundan keyin o'rnatib qo'yiladi mana bu yerga. Shu keyin turba tortib, hozir biz shu Jamashi tumanimizda hozir gaz yaxshi, gaz yonyapti. O'shaning uchun o'tgan yil qishda ham bo'ldi, shuning uchun endi mana bu yerlarga hali pechka qurilmagandi, mana xonaga. Endi mana bir yo'la mana yer remont ishlari qilinyapti, shunda bir yo'la mana pechka ham qurdirib ketyapmiz. Endi bu joyga mana hozir mana ugonlikni aytib o'tdim-ba, mana shu ugonlikni 1,5 metr u yoqqa, 1,5 metr bu yoqqa qilib, o'rtasidan svyazka berib, svarka ham qilib ketilgan. Mana shu to'siqlar tushib, mana bular sinib ketmasligi uchun, haligi to'siq osilib qolmasligi uchun ko'tarib turish uchun mana shu o'ngga ugonlikdan qo'yildi. Buni ugonlikni 3 metrini 240 ming so'mga oldim, shu rossiyski shu ugonlik deyishdi katta. Mana shunday bo'lyapti. Endi bu joyda mana chugunni aytib o'tdim. 110 ming so'mga oldik. Pishgan g'ishlarimizni 600 so'mdan oldim. Endi buni usta ekamiz. I tepada mana dimoxodni shu azbest turbasi ham bor. Mana azbest turbasi mana tomdan mana tepaga chiqazib ketilgan tomdan. Mana shu tarzda bo'lyapti mana tepaga chiqazib tomdan chiqarib qo'yilgan. Endi shu azbest turbamiz shu 4 metrlisini 120 ming so'mga olib keldim. Azbest turban. Endi bu tomonda mana endi umumiy mana sizlarga hamma rasxodini aytib o'tadigan bo'lsam, usta buni 300 ming so'mga qurib berishdi mana shu pechkamizni pishgan g'ishdan. 300 ming so'mga qurib berishdi. Endi umumiy ketgan rasxodini aytib o'tadigan bo'lsam, 1 million 256 ming 500 so'm atrofida mana shu yerga pul ketdi mana shu pechkamizni qurgan. Endi buni hali turbalarni o'rnatib, hali qilib yoqib ko'ramiz. Hozir mana bu joyda hozir qisqacha mana dimoxodini ham tekshirib ko'ramiz. Mana shu yerda ichida ko'rsangiz, mana hozir sizlar ko'rinadimi yo'q bilmayman. Mana dimoxodni mana bu tepada ketgan shu yerda i mana bu tomonda ham dimoxod ketgan. Ko'rinayotgan bo'lsa ozgina qorong'u.
Mana. Mana tarzda bo'lgan mana. Bitma hotlarni mana ichkaridan bo'lsa ham ko'rsatib qo'yaman. Xullas, mana shu pechkamiz 1 256 500 so'mga mana shu holatga keldi. Endi bu joyda hozir yevroremont ishlari bo'lgandan keyin bu yer shu patologlari, mana shu qumshuvoq, aboyma-boylar yopishtirilgandan keyin mana shu ikkita xonamiz qanchaga tushganligi haqida keyingi videolarimiz orqali batafsil sizlarga mana hamma rasxodlarini, usta puli, hamma rasxodlarni qo'ldan kelgancha mana yoritib sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bugungi video roligimiz esa mana shulardan iborat edi. Sizlar ham o'zingizdan mana shu ushbu video roligimizdan o'zingizga mana kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Kanalga mehmonlar bo'lsa, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, bizni mana shu yuklab borayotgan foydali video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishingiz mumkin. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'linglar.